Shu bolani Instagram bo'lsa, bir layk bosib berasizlar. Bu постоянный klassdoshlari bilan kelib, tug'ilgan kunda chiqarish putga kelib beradi. Mana Sarakonovga olib berish kerak. Olib beradi, shundaymi? Ha, shuni. Hozir bolalar qani, yo'qolib ketdimi? Ha, tarqalib ketdi. Tarqalib ketdingizlarmi? O'zing oldingmi endi uni? Ha, hozir. Ha, молодец. Bolani yangar ekan, bo'lmaydi. Nechik putga olding, Sarakonovga olding endi? Puma. Bu yozdirib beribsan. Shu. Yoqdimi axir? Yashtab berdi. Yoqdimi axir? Ha, yoqdi, yoqdi. Unda o'qiysanmi yo maktab, ne futbol borasan? O'qiyman, lekin futbol havasga. Ha, havasga qiziqasan, hobbi. Hobbi. Qaysi maktabda Bolalar. o'qiysan shunda? Rasta. Ranchda. Nechanchi klass eding? 9. 9. Futbolchi yoqdimi shunda? Ha, номер 1 ku. Butsang yarashtirib berdikmi? Ha. Cho'tka etib berdikmi? Maqsadlar nechik endi kelajakda? Kelajakda o'qish. O'qish, ha? Futbolist bo'lishdan maqsad bormi? Bor. Bor. Qaysi futbolist endi yoqadi san endi jizzatgan yuragingdan? Bellingham yoqadi. Bellingham. Ha. Qaysi gol yoqadi sana Bellingham? Eng Barsa chiroyli. 2-1 bo'lganda. Ha, uzoqda urgan, Ha. Ter Stegen. Ha. Yomon gollarni ko'rsan, ha. Dushay. Salomat tilaymiz. Xudo xohlasa, kelajakda zo'r bola bo'lib yetishinglar. Rahmat.